Assalomu alaykum, hammaga, yaxshimisizlar? Bugun Navariya gameplay. Navariya gameplay degani birinchi skillni mana vazifasini bajaradi, ikkinchi skillni mana bajaradi. Yo'q, просто так shu герой da o'ynab ko'ramiz. Просто o'zim uchun ham qiziq, qanaqadir nimalarni o'rgatishni ham xohlamadim, to'g'risi. Просто o'yinni ko'rib zavqlaninglar. Xo'sh, mana tugamaslik uchun, oy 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 oy. Hanabi Franco. Biz уже поддержка berishimiz kerak. Bum! Navariya nimasi yoqadi? Уже nima desam, ultasini kutmaysizda. Ikkisi вообще zo'r урон beradi. Asosiysi bor ikkisi, ikkinchi skilli. Xo'sh, do'stlar. Voy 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 deyman. Va o'lmadimi Franco? Qani Franco? Qochib ketdim Franco. Va! Vexanani mana bu yoqimsizki nima deyiladi o'sha narsa, короче, xalaqit berdi hozir bizaga. Mana Franco, Franco. Vexani ustimizdan kulmoqchi bo'lyaptimi? Urish kerak. Bum! Ya, o'xshamadi. Давай. Voy, qayerdan keldi bu? Qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Bum. Yaxshi. Bizning лес imiz qani? Eyman, прям orqadan kelyapti. Ё-моё. Hanabi. Bitta bom yana yaxshi. O'sha sal agressivroq o'yin qilsak, bemalol olamiz-da. Bizatkilar просто так uxlab qo'ygan. Va, qara. Mo'ljallab o'tirdim lekin. Mo'jalala dedi, nima dedi? Mo'jalala. Yo'q. Oho. Einstein. Уже крip larni olishimiz kerak edi. Sekin bazaga borib jonini to'ldirib kelishimiz shart va lozim. Lozim kerak. Yaxshi, yaxshi, уже поддержка berishimiz kerak. Oh, yaxshi, yaxshi. До конца berish kerak. Voy, voy, mana kill ham oldi Zillon. Bum. Bum. Eksanov. Easysan. Shu. Kimlar bor bu dunyo, bu dunyo. O, Eksan tepadan kelyapti. Va! Xato, xato, xato. Yoshildik. Ничего. Navariya. Kim bu? O, va, Franco братишка. Братишка Franco. Va. Killni chopadigan ozgina qoldi. Ko'rmabdi o'ylabdimi bu? Yo-moyo. Kimsan mana uchun? O, o. Va, mana kill chopishdi. Biri, ikkisi, uchi. No, Krisal. Yaxshi, yaxshi ketamiz hozircha. Hammasi biz o'ylagan darajaga. Qanday? Ya. Shunday yana shu ikkinchi skillini ko'rayotgan payt, ishlatiladigan payt. Voy, talpa-ku. Bum! Просто killimizni chopdi. Yaxshi, yaxshi. Voy, Vexana, Vexana, Vexana. Voy, Vexana oladi deb o'ylagan edim. Mana ham joni. Qani Vexana? Vekki, Vekki. Ha. Kim, kim? O! Va, tegmani. Tegmagan. Va, kill ham oldi mana. Yaxshi, yaxshi. Talpa. Просто bizga Leyla sal слабый roq. Bum! Yaxshi, yaxshi. Уже sekin qiynashni boshladi. Navariya shu uzoqdan mana shu пушка larni yo'llashi o'ta mazali, o'ta, o'ta, o'ta go'zal. Yaxshi, yaxshi. Hanabi. Kimni uramiz? Просто ular chiqmasligi biza qanchalik katta bum, qanchalik katta урон bermaydi. Baribir foydasi yo'q, chunki ular baribir bazasiga kirib, jonini to'ldirib keladi. Mana пушка lar, ketma-ket пушка lar bo'lyapti, lekin foydasi yo'qda. Пушка otganda tegadi, chunki hammasi bitta joyga. Qayerqa otma ham baribir borib tegadi ularga. Yana bitta bom. 1200 урон beryapti hozir tank. Bom! Ё-моё! Uyi qiynashimiz kerak. Qiynashimiz kerak, o'zi yo'q. Ma. Хорош, ma. Bilsang ularsan, Leyla братишка. Kim? Hanabini cho'qqilatamizmi? Sho'q! Oh, Heksani olib ketdi. Hanabini o'zi niyatimiz Hanabi edi. Xo'sh. Ozgina qolibdi. Necha? Necha? Hanabi yaxshi урон beryapti. Komandasiga yaxshi foydasi tegyapti. Buni ta'kidlab o'tishimiz shart va lozimdir. Adabiy til gapirish. Qandayin? Franco, Franco. Bum. Yaxshi. Просто bizga агрессивный yo'qda герой. Onasini gapchi. Leyla ham kirib shaqillatib talashi mumkin. Mana shu Gatot kirib bersa, masalan, ultasi bilan. Aha, o, Zilan. Zilan. Va ozgina adashganimiz. Hozir o'ladi ana shu Leyla borku, aslimiz. До конца tanksiz ham kirib ketadi bu odam. Qaysi molfam o'rgatgan bunga. Voy, yaxshi, yaxshi. Yo'q, man Hanabini o'ldiraman. Yaxshi. Oh. Uramizmi? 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 Qani javob. Qoch. Voy. Xato. Kulyapti ustimizdan. O'lta. Bum, bum. Bu va ikkita killni ham chopdim. Chopdim emas, chopdimi? Man shuncha урон lar berib. Necha muhimi komandani g'alabasi. Shuni esda va yodda tutishimiz shart va lozimdir. Voy, урон ni kattaligi. Yana bitta bom. Har doimgi aytayotgan gapim. Ko'ringlar, like bosinglar, komment yozinglar deyman, baribir hech kim yozmaydi. O'zimiz zamashni hech kim ko'rmoqda hozircha videolarimizda. Qachondir uzatgan global top mazza, mazza. Ko'rib qolar degan umidda biz tinim bilmasdan video ishlashda davom etmoqda biza. Nasib qilsa bizlarga ham bo'lib qolar. Sizlar bir kishi ko'rsa ham, bir kishi kommentni laykni bosib qo'ysalar, zarar qilmaydi deb o'ylayman. Xo'sh, nima gap o'yinga, nima gap? Пушка, пушка. Nima uchun biza kirolmayapmiz bir soatdan beri? Shunisi hayron qolaman-da. Davni o'yinni tugatsak bo'ladi. Masalan, agressivroq, masalan, magim bo'lsa, masalan, ezib tashlayman-da, yo'q qilib tashlayman. Просто nava, просто bitta, nima desam, bitta герой i urolmaydi-da, full skilllarini ishlatsa ham urishi juda qiyin-da. Voy. Voy. Bum. Mana bunaqa пушка lar berib turadi komandaga поддержка berishligi uchun. Nima gap, Hanabi? Oh, haqqing. O'sha otganimiz tegyapti. Nova pro игрок. O'sha hamma push qilibdi. Biz ham borishimiz kerak. O'sha o'yin tugadi. O'yin taqdiri batamom hal bo'lmoqda do'stlar. Qani? Va ozgina yetmadi. Va o'lib ketar ekan o'zi. Yo-moyo. Vexana. Vexana wins degan. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. O. Alfa на связь. Boshiga bular yaxshi o'ynatuvdi bizada endi mani. Aqlli o'yinim tufayli biz g'alaba qozonamiz. Faqat va faqat o'zimni mehnatim, faqat va faqat o'zim komandani topdimda, ikkilanmasdan aytishim mumkin. Mana, ko'rishinglar mumkin, mana o'zim MVP, AVP, MVP, hammasi o'zim. Man aytdim-ku, komandani shu bo'ynidan ushlab sudrab topdimda. Epic 2ga chiqdi, chunki sezon yangilandi, do'stlar. Anchadan beri o'ynaganim yo'q. Ko'ringlar. Har doim kabi gapim: like, komment deyman. Поддержка qilinglar qo'ldan kelguncha. Hammaga rahmat, hammaga xayr.